Bolalarga aytgin. Sirdaryoda Abukamga prank. Ketdi bu yoqdan yo'q. Ha, bu yoqdan chiqib, muammo yo'q. Bolalarga aytgin. Iyicha. I tushib ketdi, tushib ketdi, tushib ketdi, tushib ketdi, tushib ketdi. Nima qildi? Tushib ketdi, tushib ketdi, aka, tushib ketdi. Voy. Voy, suvga tushib ketdimi? Aka? Voy, voy onasi deyapsan. Men suv borligini bilmadim. Xudo haqqi. Telefon ko'rmadinglarmi? Rostdan ko'rmadinglarmi? Nonigan bilan gaplashyotgandingiz a? So'rinchi qayerga tushibdilar? Hop, videoda ko'rdim, mana shu aruni yoniga tushibdi, aka. Olaman? E, qanaqasiga men boshqa olaman? E, men bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim-da. Men oddiyroq qilmoqchi edim-da. Oh, prank qilding-da, ustorim. Yarim soatdan beri qidiramiz. Sirdaryoda akaga rahmat. Topgan prankingga sani. Aldamang, aldamang. Good to be champion. Taniyman, taniyman. Yo'llayam atmay bo'ldi, kelmay oldi. Yoqma, yoqma, hozir yoqib bo'lmaydi. Mayli, sassa ham mayli. Naturi ishlayapti. Ishlayapti, ishlayapti. Hop, bu yerda kimga prank bo'lganini men bilmayapman. Men ko'proq qiynaldim sizdan, aka.